alaykum assalom va rahmatullohi taala va barakatuh mahr nikohning shartlaridan bittasi hisoblanib kelin tomonga ya'ni erdan beriladigan moliyaviy ta'minot hisoblanadi u moliyaviy berilgan o'sha mahrga na ota ona na qaynota qaynona na erga xo'jayin bo'ladi faqatgina o'sha mahr sohibasi bo'lgan ayolning o'zigagina xususiy tekkan mulk hisobida bo'ladi mahrning eng kami o'n dirham ya'ni to'rtu yigirma besh gram tillo degani ana o'shani eng kami deyilyapti bu lekin ko'pining chegarasi yo'q ba'zilar ikki xona ikkita uy bir dahliz bir sigir sog'in sigir bu, yani, buzog'i bilan deb mahrga berganlar ba'zilar shundaq katta bir bog'ni mana shu sizga mahr deb kelinga berganlar ana o'sha mahrga ega bo'lgan ya'ni sohibasi o'sha ayol o'zining xususiy bo'lgan bog'ini xohlagan narsasiga tasarruf qilishlikka haqli uyni ham xuddi shunday xohlagan payt sotib yuborib uni pulini misol uchun muzorabaga berib qo'yib biror bir kishiga pulni ko'paytirishlikka yoki mushorakaga sherikchilikka berib qo'yib bo'lsa ham pul ishlab o'zini pulini ko'paytirsa bo'ladi xo'jayini yoki boshqadan nega uyni sotasan nega bog'ni sotasan sotmaysan deb unga xo'jayinlik qilishliklariga haqqi bo'lmaydi ayolning o'zini xususiy mulki o'zini demak xohlagan joyiga tasarruf qilishlikka haqli endi mahr agar mobodo berilmagan bo'lsa ayol bilan ajrashib ketgandan keyin ham mahr berilmagan bo'lsa tayin qilingan mahr bu erkak qiyomat kunida ham javobgar hisoblanadi bu dunyoda albatta berishligi kerak agar o'sha erkak bermasa uning yaqinlari qarindosh urug'lari shu erkak o'lgandan keyin unindan qolgan merosdan bo'lsa ham ana o'sha ayoliga mahr qaytarib beriladi agar ota o'zining ayoliga mahrni bermagan bo'lsayu ota olamdan o'tib ketsa shu otadan qolgan merosdan farzandlar o'zining onasini mahrini chiqarib beradi bu uning bo'ynidagi qarz bo'lib ketadi demak mahr shunday narsaki ayol tomonga kelin ya'ni kelinga shu erkak tomonidan nikoh paytida beriladigan nikohdan avval beriladigan narsa toinki rozi bo'lgandan keyingina nikoh o'qiladi agarda mahrga men rozi emasman desa erkak tomon tamam, albatta o'sha mahrni ko'paytirib to o'sha ayol rozi bo'lguncha qo'shishlikka majburdir mahr shunaqa narsa bizda bu narsani ko'p ayollarimiz qizlarimiz bilmaydilar mahrni talab qilmaydilar ana o'shaning uchun o'ziga o'zi yuraveradi bu mahr keyinchalik ajrashib ketganda ham shu ayol uchun o'zini tiklashligiga o'zini demak hayotini yo'lga sololishligi uchun kerak bo'ladigan bir ta'minotga o'xshaydigan bir moliyaviy narsa alloh taolo qur'oni karimda vala junaha alaykum deb keladi ya'ni sizlarga gunoh yo'q i ataytu yani ularni ujralarini ya'ni mahllarni berganlaringdan günler, keyin degan ma'nodagi juda ko'p oyatlari bor ana yani, shu oyatlarda keltirilgan ayni ujra o'sha berilishligi kerak bo'lgan narsa shu mahrga ishora shu mahrni bergandan keyin demak kelin tomon bilan erkak o'rtasidagi nikoh mustahkam bo'lishligi agarda mahrni bermagan taqdirda hatto shariatda ba'zi ulamolarimiz aytadilarki erkakni ayolga nisbatan ba'zi amrlari buyruqlari ham o'tmaydi deydi mahrni bergandan keyin erkakka ayol itoat qilishlikka majbur bo'ladi ungacha majburiy ham bo'lmaydi degan masalalari bor o'shaning uchun mahrni shariatga muvofiq nikohdan avval berishligi kerak urf odat qayerda qanaqa bo'lsa o'shanga ham qaraladi misol uchun mahrni bermagan kuyov man to'ydan keyin bir oy ichida shu mahr tayin qilingan narsani olib beraman desa ham kelin shunga rozi bo'lsa nikoh o'qilaveradi allohu alam